Cobalt mashinasiga monitor qo'yilyapti. Ovozi tiniq, sifatli chiqsin lekin deyaptilar. Qaranglar, monitori tez monitor tanladik. CC3 L 464 li 10 dyumlisini qo'yyaptilar. Monitorimiz tez originali. Kolonka masalasida Gertz kolonkasidan foydalanyapmiz. Двухкомпонент ga oldi eshugiga bo'lyapti. Hamda xuddi shu firmani Uno kolonkasini koeffitsiyentlisini orqa eshugiga qo'yilyapti. Endi bu monitor, bu kolonkani qo'ygandan keyin ovozi sifatli, tiniq chiqish uchun har doimgidek yana bunaqa Gertz усилитель lardan foydalanamiz. To'rtta kanalli. Shunda mana shu magnitofon kolonkaga ulanadi, ovozi просто sifat baland, tiniq chiqarib beradi. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, monitorimiz 145 dollar. Двухкомпонент ga kolonkamiz 49 dollar. Koeffitsiyentli kolonkamiz 35 dollar. Усилитель imizni 69 dollar qilib beramiz. Sizlarga ham shunaqa original komplekt kerak bo'lsa, pastda raqamlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. O'zbekiston bo'ylab bu narsalarni yetkazib berish xizmatlari bizada mavjud.